Doktor, geçim bilan 3-4 tacha video montajlab chiqaman. O'qi kam. Oxirgi vaqtlarda jinsiy zaiflik bo'lib turibdi. Nishlatsak bo'ladi doktor deb savol yo'llab turib. Hurmatli erkaklar, ya'ni geyshdan ishlaydigan erkaklar. Bular SMM-shik bo'lasizmi, mobilograf bo'lasizmi, boshqa kasb egasi bo'lasizmi? Buni kamaytiringlar. Sababini aytib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoning oxirida sizlarga bonus bor. Qarang, siz geyshdan uxlamaysiz. Bu surunkali ravishda takrorlanaveradi. Sizda nima bo'ladi? Testosteron kamayishni boshlaydi. Sababi testosteron biza uxlagan vaqtda geyshda ishlab chiqariladi. Testosteron kamayadi. Bu erkakni erkak qiladigan jinsiy quvvatni beradigan gormon. Keyin prolaktin gormoni bizada oshishni boshlaydi. Prolaktin oshadigan bo'lsa, jinsiy aloqaga xohishingiz pasayadi. Jinsiy zaiflik olib kelishi mumkin. Keyin sizda surunkali stress bo'ladi. Organizm stressga tushadi. Shunda постоянно siz vaqtni uxlamasangiz, gunim bilan 24 soat uxlang foydasi yo'q. Yeshga uxlana hech qaysidan kelmaydi. Keyingisi bu surunkali charchoq bo'ladi. Постоянно qachon qarama horib zombi bo'lib yuraveradi. Sababi siz kechda uxlamadingiz. Gormon foningiz buzilib ketdi. Bularning hammasi sizda jinsiy zaiflikka olib keladi. Buni esdan chiqarmanglar. Endi bonusga keladigan bo'lsak, shu jinsiy zaiflikni davolash, xohishni oshirish bo'yicha uy sharoitida davolaydigan mini darslik sizlarga tayyorlab qo'yibman. Buning uchun profilimga o'tasiz, operatorima mini darslik deb yozib qoldirasiz. Atiga 10 ming so'm evazini bu mini darslikdan olsangiz bo'ladi. Mini darslikda $100 ziyod ma'lumot bor. Agar men aytgan shu mini darslikdagi hamma ma'lumotlarni, hamma ishlarni aytadigan bo'lsangiz, hamma yozib bergan retseptlarimni qiladigan bo'lsangiz, sizda jinsiy quvvat bomba bo'ladi, zo'r bo'ladi, testosteron oshadi. Sizda jinsiy quvvat zo'r bo'lib, jinsiy muammo qolmaydi. Bu video yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga yuborib qo'yinglar, like bosiz, esdan chiqmasin. Aytgancha, jinsiy quvvati past va geyshdan ishlaydigan tanishlaringizga atmetka etish esdan chiqmasin.